O'zbekiston Qishloq va suv xo'jaligi vazirligi ma'lumotiga ko'ra, joriy yilgi mavsumda mamlakatdagi 44 ming fermer xo'jaligida 443 10.5 ming quti ipak qurti boqilgan va har qutidan o'rtacha 57 kg'dan pilla olingan. Jizzax viloyatidagi pilla ochiq sadorlik jamiyati direktori o'rinbosari Abdulla Ixtiyorovning ozodlikka aytishicha, bu yil tayyorlangan har kilogram pilla aholidan o'rtacha 3850 so'mdan sotib olingan. Avans berganmiz. Endi mana yakuniy hisob-kitoblar endi qilinyapti. Shu hisob-kitoblar chiqqandan keyin mana o'zi oktyabrda oxirigacha yakuniy qolganini berishimiz kerak. Mana pilla endi tayyor bo'ladi-da, yana bir 15-20 kunda hali quruq pilla. Avans 30% naqd pul shaklida, 20% haligi jihoz, qog'oz, urug' deganlar ham avans hisobida beriladi. 50%gacha yaqin berganmiz hozir. Dedi Jizzax viloyati pilla ochiq sadorlik jamiyati direktori o'rinbosari Abdulla Ixtiyorov. O'zbekistonda ipak quruti boqish jarayoni mahalla fuqarolar yig'inlari nazoratida va aholi ko'ngilli tarzda pilla yetishtirishi mumkin. Amalda esa hokimliklar pilla quruti boqishni fermerlarga majburiy tarzda yuklab kelmoqda. O'zbekistonlik fermerlarning aytishlaricha, ular ipak qurti boqishdan foyda ko'rmaydilar. Buxoro viloyatining Jondor tumanida fermerlik qilayotgan Bobomurod Razoqovning aytishicha, pilla qurti boqish fermerga faqat ortiqcha tashvish keltiradi. Zo'ravonlik bilan fermerlarga tarqatadi. Aslida ipak qurtini mahalla fuqarolar yig'inlari orqali kasanachilar tutib berish kerak-da. Aslida shunday-da, kasanachilar fermer xo'jaliklariga uni majbur qilishga hech kimga ruxsat yo'q, berilmagan. Endi bizda bu diktatura juda kuchli, fermer xo'jaliklariga bosim ostida beradilar. Fermer xo'jaliklari ham rahbarlari borib, fuqarolar bilan qandaydir bir kelishuvlar qiladi, shartnomalar tuzadi va o'sha xarajatga ham qoladi fermer bunday olganda. Chunki o'sha tut daraxtlari fermer xo'jaliklarini balansga kiritilgan vaqtida u tut daraxtlarini tayini chopadi, o'g'itlaydi, parvarish qiladi tut daraxtlarini, to pilla qurti berilgunga qadar sug'oradi, unga mina taqib ketadida, o'g'it ketadi, mina taqib ketadi. Bu narsalar fermer xo'jaligini hisobdan chiqib ketadi. Shuning uchun pilla tarqatish paytida, ipak qurtini tarqatish payti juda katta bir muammolar paydo bo'ladida. Odamlar qarshilik ko'rsatadi, fermerlar biroz qarshilik ko'rsatadi, ha fermerlar qarshiligini yengadilar osongina. Mahallalar tomonidan bola puli beriladi, 16 yoshgacha bo'lgan. Keyin 2 yoshgacha bo'lgan bolalar puli beriladi, moddiy yordam beriladi. Mana shu pulni bermaymiz agar olmasang degan ugroza qilinadida. Undan keyin haligi fuqaro o'sha puldan mahrum bo'lmaslik uchun majbur bola chorasini chirqiratib azobga qo'yib bo'lsa ham olib boqib beradi. Deydi Bobomurod Razoqov. Buxoro viloyatining Jondor tumanida istiqomat qiluvchi dehqon Abdurahmon akaning aytishicha, agar ular ipak qurti boqmasa, tut plantatsiyalari ostidan ularga berilgan 10 sotiq yerdan ham ajralib qolishi mumkin. Shu plantatsiyadan foydalanganligimiz uchun fermer tomonidan majburiy beriladi bu pilla. Deydi Abdurahmon. O'zbekistonlik pillakorlar yetishtirgan hosiliga yarasha mehnat haqi ololmayotganidan shikoyat qiladilar. O'zbekistonda bu yil har kilogram yetishtirilgan pillaga o'rtacha 3850 so'mdan pul to'lanyapti. Bir quti urug'dan o'rtacha 60 kilogram pilla yetishtirilishi hisobga olinsa, bir quti qurt boqqan odam 228 ming so'm foyda ko'rishi mumkin. Biroq bu pulning bir qismi mavsum boshida avans sifatida beriladi, qolgan qismi esa yilning oxirigacha berilishi lozim. Jondorlik Abdurahmon akaning aytishicha, o'tgan yili u 2 quti qurt boqib bor yo'g'i 130 ming so'm pul olgan xolos. Qolgan pul uning xarajati hisobiga chiqarib yuborilgan. Biltir olinganini bu yil beradi, bu yil olinganini kelasi yil beradi. Kelasi yil qaytib bir yildan keyin uni qadri qimmati qiyraki kapek bo'lgandan keyin beradi. Deydi Abdurahmon.